To'rt devorda. Salamonxon? Voy, uzr, Shohruxxon. Ustoz, men sizni ashaddiy muxlisingizman. Meni shogirdlikka ololmaysizmi, ustoz? Qanaqa shogird? Ahvolingga qaragin. Boshqa ish qilgin, bor. Man unaqa narsalarga vaqtim yo'q. Tushunarli. Shohruxxon, suvni o'tirib ichiladi, turib emas. Keyin chap qo'lda emas, o'ng qo'lda ichiladi. Xosiyati yomon bo'ladi. Shoshmang, aka. Ismingiz nima edi? Murodjon. Murod aka, sizni shogirdlikka olsam maylimi? Faqat yo'q demang, iltimos. Yo'q demasdim. Siz mani ko'zimni ochdingiz hozir. Sizni ko'zingizni ochgan bo'lsam, xursandman. Bundan keyin doim ko'zingizni ochib yuraman. Keling, orqaga o'tiring. Oldinga o'tiray. Rulga o'tirsiz. Yo'q. Iltimos. Oldingizga o'tiraman. Mayli. Keling, aka. Akajonim. Yo'q, o'zim ochaman. Вообще zo'r bo'ldi. Ijodingga ko'z tegmas, o'rtoq, zo'r. Kim bu? Moykachimi, shoh? Bu mani yangi shogirdim, tanishinglar. Mani yaqin do'stim. Bunaqa gapirmalaring. Tanishib ollaring, o'rtoq bo'llaring. Shohruxxon aka, ustoz, bu do'stlaringiz. Hozir Shohruxxon bo'lganingiz uchun yoningizda o'tiribdi. Ishoning, Shohruxxon bo'lmasdan qolsangiz, hammasi sizni tashlab ketishadi. Bu gaplarni aytish mening farzim. Noto'g'ri tushunding. Давай bugun bir ужин ga kechga yig'ilaylik hammamiz. Давай, давай. Ha? Ovqating yeb bo'ldingmi? Ha? Давай, ket bu yerdan. 10 yillik o'rtog'imiz nima deyapsan? 10 yillik o'rtog'imiz? E, man Shohruxxon bo'lganim uchun man bilan o'tiribsan. Bo'lmasa telefon ham qilmasdilar. Jinni bo'lganmiz, Shohruxxon bo'lsa o'zingga o'rtog'imiz. Aka, gap qaytarmang, qo'ying, aytganlarini qiling, turing. Ketdik, yur. Noto'g'ri ish qilding. Aka, siz ham turing, nima o'tiribsiz? Noto'g'ri tushunmanglar. Shohruxxon ustoz. Bular nima haydamayapsiz? Ha, bu administratorim, ukam-ku mani. Ha, ukangizmi? Ha? Ha, mayli, keyin haydaysiz. Ey, ishlab turaversinlar. Ustoz, qizishmang. To'rt devorda qahratonda dardlarimni aytar. Uzr, ustoz, sal chetda xato aytibsiz, qarang. Notadan chiqib ketgansizda, qarang. To'rt devorda qahratonda mani qiynading, jonginam, desangiz, masalan, tushadi. Nima deyapsan eshakka o'xshab hangrab? Notaga tushmayapsan-ku. E, nima do'stlar? Qanaqa eshak? Zo'r aytdi. Yo'q kompyuterni. Rahmat. Mana shunday ayting, ustoz, zo'r Yo'q, chiqadi. zo'r aytaman. Yo'q dedimi, yo'q deya. Sen nimani uxlayapsan? Yo'q, mana shunday aytish kerak o'zi. Qarang, ustoz, to'rt devorda qahratonda mani qiynading. Ha, o'shanday. Ey, ustoz. Murodjon. Oy. Hayotda san nimadir siqyapti. Meni hayotda faqat bir narsa siqadi. O'sha nima? Nega kirlarimizni kir sovunda yuvamiz? Toza sovunda yuvsak bo'lmaydimi, ustoz? To'rt devorda qahratonda dardlarimni aytar. E, bola, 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 vaqtimiz kamroq, keyinroq tushasizlar, iltimos. Nima? Bola. Nima keyinroq tushadi? Ustoz, sizni Shohruxxon qilgan mana shu muxlislaringiz emasmi? Nima deyapsiz siz? Vaqtimiz yo'q bizani. Siz kecha telefonga ham shunaqa javob berdingiz. To'yga заказ tushyapti, qo'pol muomala qilyapsiz. A shular orqali biz Shohruxxon bo'ldik. E, sen menga muomala qilishni o'rgatyapsanmi? Nima deysan, nima deysan? Ustoz, bu sizni pulingizdan ham uryapti. Ishonmasangiz, hozir cho'ntagidan dollar ham chiqadi. Ey, Jim, jim. Mana. Ey, nos aka. Mana bunisida manimcha. Mana. Ha, mani pulim bu. Ber. To'g'ri aytishgan ekan. Zo'r bo'lsang, begonalar salom berar soyangga. Yaqinlaring pichoq urar orqangga. Telefonni Siz shunga ishonyapsizmi? bunga ber. Bugundan siz administratorsiz. San bilan uyda gaplashamiz. Aka, Aka demang. Administratsiya nomerini bering. Bering bu yoqqa. Ha, tiqilib bo'l. To'g'ri, to'g'ri gapir. Bir kun boshingizni yeydi mana shu. Kim? Bir kun boshingizni. O'chir ovozingni. E, o'zing o'chir. Bor yo'qol. Bor yo'qol Bor o'zing. yo'qol. Qayerdan kelding? San'atkor uchun haqiqiy do'st topish juda ham qiyin bo'ladi. Sizda haqiqiy do'stlaringiz bormi? To'g'ri aytdingiz, bugungi kunda haqiqiy do'st topish judayam qiyin, ayniqsa san'atkorlarda. Lekin mani judayam yaqin insonim bor. Mani uchun eng qadrdon do'stim Murodjon, keling, sizni bir tanishtirmoqchiman. Azizlar, mani eng yaqinim, yaqin do'stim mana shu Murodjon bola. Boringizga shukur, ustozim. Boringizga shukur. Siz bitta duo qiling. Ustoz, yaxshi borib keling. Ey Murodjon, yur, Dubayda aylanib kelamiz. Ya Dubayga menga balo bormi? Qishloqda административский nomerga javob berib turaman, ustoz. Ha, uyda shitdan shundoq kalit olgin, manikida turib tura qol. Shitdami kal? Ha. Mashinam yo'q-ku, ustoz. Ay, mana mashinani kaliti, hayda, maza qilib. E, umringizdan baraka toping, ustoz. Eson-omon mazza qilib dam olib keling. Ya'ni зажигалка o'tkazmay ushlab qolishadi, ustoz. San qayerdan bilasan? Bilaman endi. Mayli, ustoz. Xo'p, Yaxshi borib keling, ustoz. O'zingiz ehtiyot qiling. Videolar qilib turing. Mayli. Bo'pti, ustoz. Yaxshi qol. Xo'p. Shoshma, shoshma, shahbola, Shohruxonmisan, Shohjahonmisan, uraymi, ha, tumshug'ingga tushiraymi? Odam podam emas ekansan, bilasanmi? Man seni odam deb bor peshinamni yig'ib, navaramni to'yiga isib, nimaga kelmading, ha? Kidnap qilding-ku mani, shambala. Man chet elda edim. Qanaqa chet el, Murodjonmi, bir administratoring bormi sani? Bor. Hamma pulni o'shanga berganman, nimaga kelmaysan? Nimaga berasiz unga pulni? Ha, administratorman dedi, Toshkentda bo'ladi dedi. Shohruxxon, sani hurmat qilib banketga chaqirgan, nimaga kelmading? Man dam olishda edim. Administrator счёт degandi-yu. A, bo'lishi mumkin emas bu narsa. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Temur. Voy. Ye, Shohruxxon? Kim chaqirdi Shohruxxonni? Nima qilyapsizlar mani uyimda? Ne sigaret chekyapsiz? Qanaqasiga sani uying bo'ladi? Kecha olganman bu uyni. Keng yarmiga sotib yubordi. Yaxshi bola ekan. Qiynalgan bola ekan. Nima edi haligi ismi? Murodjon. Murodjon. Bundan keyin doim ko'zingizni ochib yuraman. Ustoz, shogirdlikka olmaysizmi? Shogirdlikka?